Habibullo ukam, hali isming chiroyli, o'zingni muomalang chiroyli, odamga kulib turasan, bizga o'xshab hali to'g'ridan to'g'ri gapirmaysan, lekin unaqa bir yolg'onchi bo'lib turib, bitta san'atkordan shuncha ming dollarlab pul olib, bitta san'atkorni klipidan shunaqa darajada sahnalarni o'g'irlab, yana uyalmasdan, ukam qachon bu aytgan kuningga bo'lmayapti, sal o'zimga yoqqan narsani hali fantaziyalarimni kutdim, sizga zo'r bo'lsin deb cho'zilib ketdi deb aldaganingdan, bunaqa qilib aldab klip olib noy yeganingdan bo'q yeganing yaxshi ukam. Mana shunda xalq oldida yuzingga qarab aytyapman, uyal ukam, mayli o'zingni vijdoningga, lekin man iltimos qilaman, mana shu Nevo kanalidagilardan bizga hamkorlik qiladigan shu klipni vashe o'chirib yuborganinglar yaxshi, o'chirib yuboringlar iltimos. Uni prosmotrdan odamlar ko'rib tushgan pulni yegandan man ham bo'q yeganim yaxshi. Mayli o'sha ketgan pulim ketaversin, lekin u klipni man qo'yishga uyalaman. Maks Barskix degan san'atkor bor ekan, man Alloh haqqi, qiyomat haqqi, bunaqa san'atkor borligini ham bilmayman. Aziz muxlislar, man sizlardan kechirim so'rayman shunaqa klip chiqarib ko'rsatganimga. Balki oranglarda necha qanchadir odamlar bilar bu kliplarni, lekin bitta hozir man anaqa ham qilib qo'yaman, отметка ham qilib qo'yaman, o'sha tashlagan ukamizni ularni kanallariga kirib ko'rishinglar ham mumkin, o'sha klipni qo'yibdilar mazza deb Habibullohga tashlagan ekan. Endi Habibulloh ukamizni vijdoniga toza ekan, blok qilib qo'yibdilar ularni. Joker mayli endi мировой персонаж, man o'zim ham bo'ldi, mayli bo'yasang bo'yi qodib rozi bo'ldim, lekin endi man bitta hech kim bilmaydigan san'atkorni klipidan o'g'irlab qo'yishdi, endi bu o'pishim bilmayman endi qanaqa qanaqa qiladi. Habib, senga kattakon rahmat, mayli Alloh taolo o'zi hisob kitobini qilar, lekin to'g'risi kutmagan edim bu narsa uchun shunchalik ijodni bir tiyin bo'lishini 9 oy kutishim bilganimda bu narsani senga buyurmagan bo'lardim. Sog' salomat bo'linglar. Ko'ringlar, YouTube'ga kirib Max Barskix degan bolani klipidan olingan ekan bizan klip, ya'ni o'g'irlangan ekan. Hammaga xayrli kun. Mana hozir Jahongir Otajonov shu abrashenyasini ko'rdim. Shu klipni, Jahongir Otajonov o'ynasin taronasiga olingan klipni o'g'irlangan degan ekanlar. Shuning uchun men bitta narsani aytmoqchi edim. Odamlar, to'g'ri, men olganman. To есть referens degan narsa bor, analoglari bor. Ya'ni shu g'oyani referenslari asosida shu tushuntirib beriladi kostyumerga nima xohlayotganini. Keyin shu qolgan nimalarga ham, dekoratorlarga ham hammasini tushuntirib beriladi. Sizlar hozir shu aytayotgan Max Barskix klipi bilan birinchidan birga bir kadr yo'q. Ikkinchidan men sizlarga hozir referenslarni qayerdan olganimni ko'rsatib beraman. Birinchi kelinglar shundan boshlaylik. Mana Jennifer Lopez klipi, a? Jennifer Lopez klipi. Jennifer Lopez klipida ham mana ko'rsanglar, mana mana bitta Колесо обозрения bor. То есть колесо обозрения nima? Ana колесо bor. Ko'rasizlar, fransuzki колесо bu ham. Bu bor. Endi qaranglar, obraz Joker obrazi. Mana ko'rasizlar, Joker obrazini. Nechta Joker bor? Nechta odam Joker bo'lib ketgan? Ko'rasizlar, Heath Ledger bor. Juda ham ko'pchilik Joker o'ynagan. Shuning uchun men Jahongir akaga, Jahongir aka, keling biz ham Joker qilaylik deganman. Ko'rasizlar, Jokerda karusel bo'lgan. То есть bu o'zidan o'zi qilingan, mana bu yerda ham orqada kaluserlar bor, o'zidan o'zi qilingan idea emas. Endi keyingisi, qayerdan yana ilhomlar kelgan degan narsa bo'lishi mumkin. Mana ko'ringlar Snoop Dogg klipini. Mana Snoop Dogg klipi, odamlar, 2009-yil chiqqan, to'g'rimi? Mana Snoop Dogg klipi mana shunaqa stilistikada olingan. Endi qaranglar, Max Barskix klipi 2018-yil chiqqan, mana Snoop Dogg, mana 80-yillar, mana 80-yillar o'shanaqa effektlar qilingan. Odamlar, bu effekt, bu klipni shu nimasi, stilistika, ya'ni 70-80-yillar haqida men klip qo'yamanda, 70-80-yillar haqida klip qo'yotganimni o'sha davrdan ilhomlanaman, yana qanaqasidan ilhomlanaman?
qanaqa boshqa davrdan ilhomlanaman. Men chakmasam, ichmasam, o'tnaqasiga boshqachasiga ilhomlanib bo'lmaydi rasmlardan, kinolardan, boshqa kliplarni ko'rib. Chunki Amerikadan ham shu hozir ko'rsatganimdek, Max Parsky ham Amerikadan ilhomlanadi, Jennifer Lopez, Snoop Dogg, Drake, Mick har xil mana shunaqa kliplardan ilhomlanishadi. Shuning uchun endi men o'zimga javob beraman, men shu yerdan ilhomlanganman. Endi mayli, adin kadamu bitta kadr. Adin kadamu bitta kadr topib berish juda ham qiyin. Agar mayli, adin kadamu bitta kadr topdi ham deylik. Bitta kadr, birga bir kadr bor deylik-da. Agar bunaqa tarzda gaplashadigan bo'lsak, Jahon agani o'zi hamma ashulalari xuddi shunaqa kritikaga uchraydi. Ya'ni qo'shuvlarni siz olgansiz, jonimni Ma'murjon Zoqovdan, buni Ma'mindan, Ahror Usmonovdan shu o'ynasin taronasini olibsiz degan gaplar ham juda ham ko'p. Agar unaqa bo'lsa, ular ham olgan, men ham olgan bo'lib chiqqanman-da. Odamlar, bu bizi har doim o'sha olmoqchi bo'lgan narsamizga murojaat qilamiz. Ya'ni 70-chi, 80-chi yillarmi shu o'shanga yaxshi analog prototiplarni ko'rib chiqamiz, qanaqa qilishgan. Men aytganimdek, shu Snoop Dogg klipini ko'rganman, kiyimlarini, hamma narsasi, hammasini ko'rib analiz qilgan holda bu narsa bo'lgan. Tak, endi mana hozir men sizlarga keltirib berdim. To'g'rimi? Shu o'sha agar ularning filosofiyasiga qaraydigan bo'lsak, shu qo'shiq ham o'g'irlangan bo'lib chiqyapti. Nechtasidir. Keyin aka, men sizga bitta gap aytaman-da, men tarbiya ko'rganman. Tarbiya ko'rganman-da, men qo'limda to'g'ri hozir mana zamonan rivojlanib ketgan Instagramni aylantiryapsiz endi. Hammasini aylantiryapsiz-da, aka, bir og'iz telefon qilib yoki SMS yozib, mana shunaqa qilsangiz, birga bir ko'rishib gaplasha olardim bu narsani. Bu juda noto'g'ri, ani turib olib turib internet orqali yoki anaqa murojaat qilib shu ani bunaqa narsalar juda xunuk. Juda xunuk. Bu sizni yoshingiz bor, ijodingiz bor. Biz uni hurmat qilamiz. Ras biz bilan shunaqa mana nechta klip olingan kliplar juda ham ko'p. Lekin nimagadir aynan mashinada gapirayotganingizga, keyin bundan oldin ikkita klip olganmiz, o'zingiz kelgansiz, mana bunisini ham o'zing olib berasan deb. To'g'rimi? To'g'ri, cho'zilib ketdi. 5.5 oyga shu aytayotganingizdan ham ko'p cho'zildi. Odamlar, karantin bo'ldi, koronavirus bo'ldi, hamma ko'pchilik kasal bo'ldi, to'msizlik mana. Munisa Rizayeva ham aytgan, 4 oy, 4.5 oy kutdim deb. Hamma kutdi, nimagaki bizada vazmunus yo'q edi syomka qilish. Undan tashqari san boshqa kliplar ham nimadirlar ham olsam, unaqa qilsam, unaqa qilsam. Odamlar nima biz tirichilik qilmaymizmi? Biz nima 9 oy, 7 oy nima o'tirishim kerakmi men? Hech narsa syomka qilmay, Jahongir akaga qarab, qachon kelar ekan, qachon Jahongir aka pul yig'ib kelar ekan, Jahonaga kelsa, bir Turkiyaga ketaveradilar, bir qaytib keladilar. Hozir ham mana Turkiyada o'tirib, anaqa narsalar yozib, chiqarib, bunaqa gaplar umuman kerak emas. Gapingiz bo'lsa keling Toshkentda mana mana shu yerda mani ofisimni bilasiz, mani nomerimni bilasiz. Bemalol olib kelib, любой joyda siz bilan gaplasha olaman. Luboychasiga. Shu mana mana shu yerga bemalol keling, mana shu yerda o'tirib gaplashamiz. Keyin kelsangiz gaplashamiz, aka, qolgan narsalar уже ortiqcha. Mana hozir Munisa Rizayeva ham kirdi premium efirga. Munis klipi oldin chiqdi, mana keyin aka, u men bunaqa narsalarnichi biz ish bajaramiz. To'g'ri, men ikkita klipni oldim, ikkita topovi san'atkor ekan. Bittasinikini promotor ko'p bo'lsa, ikkinchisiniki kam bo'lsa, meni aybim yo'q. Tushunyapsizmi? Meni aybim yo'q bu narsaga. I bu narsani nima qilib, sabab qilib, sen opsan, bunaqa qilsan, men aytaman. Bor narsa. Jennifer Lopez, Snoop Dogg, Drake, Migos, Max Barsky. Bu hammasi bitta stilistikadagi narsa, men o'shandan ilhomlanganman. Bu agar o'g'irlashga, agar klip yomon chiqdi, men hozir menda aka, audio zapchilaringiz ham turibdi, menga klip yoqdi, yorvordi, boshda tushunmadim, unaqa-bunaqa. Xullas, gap chaynagandan gap yo'q. Aka, keyincha bitta gap. Bo'q yeb yur, unaqa-bunaqa, u gapingizchi bilasizmi kimga aytasiz? U gapingizchi o'zingizga o'xshaganligiga aytasiz. Nimagaki, menga aka, siz bergan pulingizni oxirgacha bermagansiz, kelishilgan summa. Pulingni halollab ol, noningni halollab. Aka, meni hamma klientim biladi, pulimni qanaqa yeyishimni ham, nonimni qanaqa yeyishimni ham. Hamma klientim biladi qanaqaligimni. Shuning uchun siz bunaqa gaplar qilib, pulni oldin oxirgacha bering-da, keyin bunaqa gaplarni gapiring. Aka, bu juda noto'g'ri narsa, juda xunuk narsa.
qolib ketgan pulni beringda, uka ham puli yetmayapti yoki man bunaqada qilib beraman, unaqa beraman demangda, konkretni pulni berib bo'qiy mo'qiy yoshingizga to'g'ri keladigan ish qiling. Okey, keyin gaplashamiz. Toshkentdaman, ofisimdaman, okey, nomerim o'sha. Любой vaqt gaplashaman siz bilan.